Xo'barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta Farg'ona bozoriga bir balaq yurib kirib oldim ichkariga. Endi sizlarga iloj bo'lsa, ya'ni Gurzovga avtomobillar ko'rsataman. Mana mashina. Mana hurmatli obunachilar, Alloh kech ko'rsa bemalol qiziq bo'lsalaring, Hyundai Grace. Narxi arzonroq Hyundai'ga nisbatan. Lekin yakka balon. Zavodskoy propalisi. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Mercedes Vito kaltasidan. So'raganlar uchun mana kaltasidan. 89-yilda ishlab chiqarilgan. Propanga yuradi, ham metanga yuradi. Ford ishqbozlariga mana Ford 96-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Grace, ha? Hyundai Porter azobunachilar 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Birinchi pozitsiyalardan so'raganlarga, ya'ni birinchi chiqqanlarni bilasizlar, eng ko'p bu nimalarda yuradi? Ya'ni Xo'p, barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta Farg'ona mashina bozoridamiz. Bugun mashina bozorida juda ham ko'p mashinalar. Albatta iloj bo'lsa sizlarga mashinalar narx-navosi haqida tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Hyundai Porter endi allashib ketib qolyapti ichiga. Mercedes Vito'larda ham, Hyundai Grace so'raganlar, Hyundai'lar, Kia'lar, xullas hammasidan bor. Ishqbozlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Gaz bosamiz. Starix motor qo'yilgan, metanga propanga yuradi. Hozir qanaqa aka? Metanda o'zimi? Metan propan. Ham metanga ham propanga yuradi. Balonlari yaxshi. Hadovi yaxshi. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter ishqbozlariga nima bu, refrijeratormi? Xolodilnikmi? Sof savdo internet markazında dekabr oyu için skitkalarımız boşlandı. Soç sokol çıkazuvchi Minaxil mahsulotlarining eng original, bundan tashqari Samyuon, Genshin, Red Genshin, Gichi tukuvchi Benax tabletka sirop kapsulalari, Alkhadi chorak timini jinsiy quvvat oshiruvchi prostatani davolaydi. Mana bu vakuumli pompa ham bor. Montering bugun astrahandroz, polastrahandrozga qarshi dorilarimiz, protein, gener, hammasi bitsa, amino, hamma-hammasini bizdan topishingiz mumkin. Doimiy klientlar uchun ularga undan ham katta skitkalarimiz bor. Xo'p, barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta Farg'ona bozoriga bir balaq yurib kirib oldim ichkariga. Endi sizlarga iloj bo'lsa, ya'ni Gurzovga avtomobillar ko'rsataman. Mana mashina. Polni to'la mana. Yangildan keyingi holat. Odam ham ko'p, mashina ham ko'p. Xo'p, nechinchi yil dedingiz buni yilini? 96-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Grace, ha? Xo'p, motori qanaqa buni? 2 tur avion, zavodskoy ekan, tentlari bor. Xo'p, yakka balonlisi. Kojinning orqasida joyi bor edi mana. Orqasida joyi bor, rul holati. Yurgan endi toshni noma'lum. Konditsioner, magnitofon bor. 600 yurdi xolos. Ha, motor qilingandan keyin. Yo'q, motor yangi o'zi. Nima qilingandan keyin deyapsiz unda? Mashina polni noldan terilgandan keyin. Ha, terilgandan keyin 600 km yurdi. Hali olib ketgan mashina. Ha, bo'ldi. Hali chiqqan yo'q-da. Balonlar yaxshi ekan, ha? Shunga bo'lmagan. Tent. Shunga bo'lganmi hozir? Xo'p, tenti bor ekan mana. Bu nima ekan mana u? Zavodskoy propan. Ha, zavodskoy propanmi bu? Zavodskoy propan ekan mana. Balonlar yaxshi. Xo'p, metanga ham ruxsati bor. Nechta tonna oladi bu aka? 2 tonna bemalol yuk ko'taradi mana. Raskladushga tentlar qo'yib qo'ygan. Kiyani mana orqa bortlarga qo'yilgan. Mana hurmatli obunachilar, aloqaga chiqursizlar bemalol qiziq bo'lsalaring, Hyundai Grace. Narxi arzonroq Hyundai'ga nisbatan, lekin yakka balon. Zavodskoy propalisi. Bitta linni o'qib olsangiz bo'ldi, kojini chiqol, orqasida ancha katta joyi bor ekan. Hyundai'dikidan ham katta, kerak bo'lsa. Saga diskalar. Nechi pul bu aka? 11 deyasizmi? 11.5 ming dollardan tushib beradi ekan mana hozirgina. O'tib beraman deyapti. Bemalol 2.5 tonni ko'taradi, ha? Xo'p, qancha puli bor sizning aka? Chiqursin shu. Puli bor chiqursin, necha pul bo'lsa. Kutib beralamizmi? Varianta qilib beraveramiz, ha? Turay. Bir kutib berasak-da variant yo'q ekan deyman. Mashinaga batareya ham qo'yaveramiz. Ya pul kerakmi? Pul kerak, ha, Isuzu olish. Ha, Isuzuning ustiga pul beraverasizlar sizlar, yetmaganiga. Telefon nomeringiz? 97-lik 176 188 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Qayerda kuydi bu aka? Farg'ona shahardik. Xo'p, bozorda bo'lsa aka. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Mercedes Vito kaltasidan. So'raganlar uchun mana kaltasidan. 16 balonlar degan. Xo'p. Ochinchi. Ya, aka, o'sha kuni aytdimki, qaytora desam qaytaraman. O'zining motorimi? 111. 111. Ha.
Metani, metanga benzin yuraveradi. Hozir metani bormi? Bor. Ha, o propan ko'rinyapti lekin. Propan bor, metan baloni. Hozir propan yuribmiz, gaz yo'q-ku. Ha, gaz yo'q, propan yuribdi. Motor yaxshi aka, ha? Motor yaxshi. Kaltasidan. Ha? Kaltasidanmi? Kaltasidan. 642 000 yurgan. Motor almashgan-ku. Endi eski motor, yangi motor bo'lib shunaqa yurgan. Hop, mexanika 3 kishilik, bitta sidinaga chexol qolsa bo'ldi ekan, ha? Mana emulyatorgacha bor. Demak, metan bor degan, airbaglar bor. Orqa balonlari ham yaxshi ekan, 16 balonlar qo'yilgan. 16 balonlar qo'yilgan. Orqada buninglar ham bor. Shu yerdami aka metan? Metan bu yerda? Ha, bu propan aka. Ha, nechtali u? 120 tali propan. Oho. 120 tali? Ha. Dahshat. Afsonatimi? Ha, qancha yuradi undagi? Bu bilan hozir 8 km yuribdi. 120 tali. 120 tali bilan 8 km yuribdi. Kuyasizmi biz shunga to'ldirib? Ha, albatta. Hozir narx nima ham propanda narxi ham ko'tarilgan-u, ha? Ha, propanda narxi 1100 so'm turmaydi. Ammo nimada 3200 so'm ekan Samarqand, Sardoriya taraflarida. O'sha yerdan bitta kuyib olasak, yurib olsak endi, ha? Ha, mana shunaqa. Umr o'tib ketyapti deng. Balon rasxoti yo'q. Udar bo'lmagan mashinaga. Bu yer ochiladi, ha? Ochiladi ekan. Bu tarafi ham ochiladi. Xolasangiz u yoqdan, xolasangiz bu yoqdan yuk yuklasangiz bo'ladi. Kraskasini toza kraska. Nechta pul so'rayapsiz? Kelishtirib biroq aytavering aka. 9,5. 9,5 ming dollar. Kami bor. Kami bor. Haqiqiy minaman degan odamga tushib berasiz. Tushib beramiz. Qanchani ko'rdi bozorda? Yo, bozor endi keldi. Birinchi bozori sal narxiga yo'q. Yo'q. Kelishilgan holatda sotiladi. Variant qilamizmi? Gaplashamiz. Gaplashamiz. Telefon nomeringiz? 94lik. 93 30 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Albatta. Qayerda keldingiz mana? Chimyon. Chimyon mashinasi. Bo'ldi aka, aloqa chiqsa kelishaverasiz. Hop. Xo'p, Hyundai Porter aziz obunachilar 2007 yilda ishlab chiqarilgan. Birinchi pozitsiyalardan so'raganlarga, ya'ni birinchi chiqqanlarni bilasizlar, eng ko'p bu nimalarda yuradi? Ya'ni Qirg'izistonda juda ko'p, chunki tog'li hududlarda, ya'ni birinchi o'rinda xadoviy sistemasi ketgani uchun buni zapchaslari ham juda arzon. Hyundai Porter 2 ekan bu, mana. Xo'p, bu termiz endi aka. Termiz 2007 yuk furgon deb qo'yibdi. 126 tali ot kuchiga ega. O'zining motorimi bu? 26 tali o'zining motori. Endi buniki qanaqa nima bilmayman, 184 ming yurgani shu maga? Shu yurgani. Chexol hamma yog'i joyida, bitta chexol yuvib olsa top toza. Bitta moyka qilar ekan xolos ekan, poliklari ham bor. Baloni yaxshi, dehqonchilik ham mashina. Balonlar. Yangi qo'yilgan. Ha, 6 oy, 4 oy ham yangi. Bu ham yakka balonda. Nechta tali metan? 100 tali. 200 tali. Qancha yuradi unda? 300, 400? 400 km yuradi mana. Resorlar qo'shtirilgan. Rama yaxshi. Mosschi mos. Mos zo'r. Mos ham yaxshi, ha? Bo'ldi. Propani ham bor ham. Ham propanga ham metanga yuradi. 126 talik motor qo'yib qo'ygan. Mana tagiga polaga lindon qo'yib qo'ygan ekan. Bemalol yuk tossangiz yoki chorva mollari, bu narsa tossangiz bo'ladi, chunki qochib ketmaydi bunda. O'g'irlab ketmaydi narsangizni, bozorga chiqsangiz ham bo'ladi. Yuk tossangiz bo'ladi. Har taraflama qulay. Ichidan 100 talik metani bor. Zaporovkada ochilib turmayman desangiz, mana bu yerda propanni kuyib yursangiz bo'ladi. Tepasida koronasigacha bor mana. Faqat ishqvoz akalarimiz olidoqa insonlar aloqaga chiqsa yaxshi bo'ladi akalar. Mana minaman deganlar bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hamma yo'g'i joyida aka. Qayerdagi bu aka? Bu Toshkentda boshlanasi. Toshkentniki. Asli shu yerda bitadi dokument. Shu yerda bitadi. Narxi qancha endi buni? Olidoqa raqib eting aka. 9 deyapti. Narxi 9 ming dollar. Kami bor. Narxini kelishtirib berasiz. 9 ming dollarga Hyundai Porter minaman deganlarga mana kami bor deyapti. 2007 ekan yili. Telefon nomeringiz? 99lik 100 31 49 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Aziz obunachilar, dokument shu yerda bitib turar ekan. Ishqvoz insonlar aloqaga chiqib kelishib olsangiz bo'ladi. Ozmoz yetmay qolsa kutib berasizmi? Kelishaverasiz, telefon qilishaversa. Bo'ldi, mana kelishilgan holatda sotiladi ekan. Bozorda esa aka? Labo bo'lsa arzonroq. Ha, arzonroq labo bo'lsa ham barterga kelishaveramiz. Qolgan plus minusini kelishib olgan holatda. Bo'ldi. Hop. Mana. '89 yilda ishlab chiqarilgan. Propanga yuradi, ham metanga yuradi. Ford ishqvozlariga mana Ford o'zining radiy motorimi bu? O'zining radiy motori. Motor qilingan.
Antifrizda? Suda mı? Muzlar qolmayaptimi aka? Ha, motor qilganingizdan keyin, ha? Bo'ldi. Bortlari konteyner bort, metani bor. Mana ichkarisi pullik yangi bo'lgan mana. Chixollari bor mana. Magnitofon so'raganlarga magnitofoni ham bor. Xohlasangiz almashtirib olishingiz ham mumkin. Mana olib qo'ying insonlar. Endi bunga shart emas o'zi. Gurzoy bo'lgandan keyin yuk bosiladi xolos bunga. Mana ramalarini ko'ringlar. Usulini bo'lgan albatta. 14 balonlar qo'yilgan. Resor qo'shtirilgan bittadan, ha aka. Orqa dugalari bor bunda ham. Qayda zil bor? Qitta aka zil. Ha, xo'p. Nima qilish kerak? Ana orqa stoplarini ham yangi qo'yib qo'ygan ekanmiz. Bu zarninikimi aka bu? Ha, zarninikiki aka. Xo'p. Ikkitadan ekan zarninisiniki. U tatini qilib yorsa kerak. Ramasi mana butun. Bu aka kesilganmi bu? Kesilgan. Kesilgan, to'ppa to'g'ri. Qayta jihoz. Qayta jihozda o'tganman. Tentga ruxsati bor. Tentga ruxsati bor. Nech pul? Narxi. 6,5 ming dollarga mana Ford ishqbozlariga. Kami bor, ham rasutlanib qo'ygan, ham metanga, ham propanga yuradi. Ikoi ham bor. Balon rasxod qilmaysiz, motor qilinmaydi. Motor yangi qatga. Nechta tonna oladi endi bu? 3 tonna oladi. 3 tonna yukni bemalol ko'taradi. Tentga ruxsat bormi? Bor. Tentga ham ruxsat bor. Xohlasa tent qo'yib yursa ham bo'laveradi. Dokumenti anaqasi yo'q, hamma toza. Hamma yo'q, toza. Nechta pul atrofida chiqsin, naqd puli bor. Qancha qilishdi bozorda? Bozor 5 qilyapti. 5 ga bermagayapsiz. Qo'shilsa sotasiz. Yo, berasiz naqd pulga. Yo'q, yo'q. Telefon nomer? 97'lik 413 0233 rakamiga qo'ng'iroq qilishingiz. Kelishilgan holatda sotamiz. Dokumentidan problema yo'q aka mana. Zadimovdan ovoz chiqmaydi mahar aka? Yo'q, hamma yo'q zo'r ekan mana. Zadimovlar. Mutaxassis kanalni ko'ramiz. Afsona TV'dan ko'rasiz aka. Xo'p aziz obunachilar, Hyundai Porter minmoqchi bo'lgan insonlarga tepasida bagajniki bor, bortlisidan, metallari boridan 8 ga 9 ekan yili. Ya'ni ko'rishlaringiz mumkin, elektro paket 609 ming yurgan, orqasida joy chixollari yangi, magnitofon, sidra qizi, sidra qizimi degan. Bakolari qizida konditsioner bor. Motor o'zinikimi? Starex qo'yilgan. Starex propan ekan. Starex qo'yilgan. Metanga, propanga yuradi. Roldirig lupka qilsak bo'ladi ekan mana. Bemalol pastga tepaga o'zingizga holatingizga moslab olsangiz bo'ladi. Mana bu yerga 8 ga 9 qilib yozilgan. Tex pasport 9 bo'ladi, shunday aka, to'g'rimi? Xo'p, tunkalar qoplangan. Metan nechtalik bu? 2.80. 2.80 talik qo'sh balon. Mana resorlarini ko'ringlar, qo'shtirilgan. Ham propan bor, tabletka. Bu nechtalik aka bu? 40 48 talik, ha? 49 talik. Rama kesilmagan ekan. Butun. Tent yo'q, ha? Yo'q. Ya tenti bormi? Yo'q. Tent. Tentga ruxsati bor, bemalol. Tent qo'yib yursangiz bo'ladi mana. 2 ta metanda qancha yuryapti aka? Ha? Qancha? Ha. Propan metan kuygan so'mmi? Yo'q, oldin kuyganmisiz demoqchimi? Ha, 300 gacha yuradi. Bo'ldi. Propanda ham yuradi. Hozir propanda yuribsiz. 20 ta, 22 ta hozir propanda yuribmiz aka. Nech pul turyapsiz bundan? 13 ming. Kelishdi. 13 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi? Hali jazman so'rash kerak yo'q aka. Endi. Ha. Xaridor bo'lgan yo'q hali. Faqat so'rab ketilyapti. So'rab ketishyapti. Bo'ldi, lekin 13 yarimdan shu berasizmi hali 13 mingdan? 13 dan ichini kelishtirib berasiz. Kelishtirib berasiz-a? Mo'jal bor. Qayerdagi mashina? Bog'dod. Motor Moskarovka Zadimoslari. Yaxshi. Bo'ldi. Aloqaga chiqsa kelishib olasiz. Telefon nomeringiz? 91 91lik. 686 0910 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar mana. Ramalari butun, ham propanga, ham metanga xohlasangiz, metanni kuyib olsangiz, metanni kuyib arzonroq nimada yurilaveradi. Bo'ldi. Ha. Endi bundan buyog'i xudo xolasa yo'l. Bir oydan keyin yaxshi bo'lib ketadimi? Yo, hali ham shunaqami aka? Metga nima bo'lgan aka? Sekin borib darvozani qanaqa qilib. O. Darvozaga tekkanmi? Yo, darvoza kelib solganmi buni? Shamolda kelib soladi, yo? Yo, mashina o'zi borib darvozaga tekkan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu mashina qatni urmagan, ha? Bo'ldi aka. Xo'p, bozoringiz bersin. 2006. 2006 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter ishqbozlariga. Nima bu, refrigeratormi? Xolodilnik ekan-a? Ishlaydimi? Ishlaydi, xolodilnik. Elektropaket. Kirishkasi bor, ha, bu yerda? Kirishkasi. Bo'ldi.
İyi yok şu halat. Bu rol regülofka bor. Yürgeni şu mu 71 mi? 71 mi yürgen? İyi 715 mi yürgen gene? 71 mi? Var mı? Bu oldu. Arkası da joy bordan video registratör zadni. İyi oldu kamera işledi. Bu oldu. Motor? Motor? Starix motor koyulgan. Metan yaparapan yürüyordu. Hazır kan akı ki? Metan dözü mü? Ham metanga ham propanga yuradi. Balonlari yaxshi. Hadova yaxshi. Metanda qancha yuryapti aka? Metanda 300. 2tada, ha? 2tada. 2ta zapaska balon mana. Xaladennik. Endi bundan bu yoqqa. Bundan bu yoqqa emas. Endi martta nariga shu xaladennik barib kerak bo'ladi. Jichcha qoldi endi. Ramalari yaxshi ekan, ha? Musulina bo'lgan mı bu? Sensor mı bunun? Sensor, sensor. İşledi mi? İyi zadni kamera var o. Aktronikler var elbette. Sensor. Görüşleri mümkün. İşbaz insanlar qo'ng'iroq qilishlari mümkün. Elbette narxlarini kelishtirib beradi. Starix aka. Starix ham propan. Propani qani? Propan bunda. Narxida. Bu metan. Gal. Propan elektr qo'yilgan. Ha, bo'ldi. Hozirchaga. Hozirchaga. Ha bo'ldi. Ham propan, ham metan ekan. Bittasi metan, bittasi propan. Ular bo'lib kraska bo'lib kaltaygan joylari bormi aka? Kaltak yo'q. Mana shu holatda. Nech pul so'rayapsiz? 12 ming dollar. Kami bor. Qancha qilishdi? 10200 dollar. Kami bor. Qilishdi sizga. Berganlar yo'q. Qo'shib sotamiz. Shu 11 da pastda bitami aka? 11 da pastda bitar ekan mana aziz obunachilar. Demak 10 yarim lar atrofida, mo'jjalar. 10 yarim lar atrofida ekan. Ishqoz insonlar bo'lsa mana Hyundai Porter tayyor xaladeniklisi 2 metan Starix motor qo'yib qo'ygan. Oladi sirasi metanni quyib yoki farapan quyib ishga chiqib ketaveradi. Telefon nomeringiz? 99lik 835 33 98 raqamiga chiqishaveradi. Motor mos karobkalar yaxshimi? Motor qilaman demaydi aka. Ular harakatida bor aka. Kraska ular. Kraska o'sha oldida bor. Aha. Nima desin? Shaxsan bunaqa qattiq udari yo'q. Mashinaga avariya yo'q, bunaqa strashni bo'lmagan-a mashina. Bo'ldi. Qayerda aka? Kosmetikasi qolgan. Bitta kosmetikasi bo'ldi. Ha? Marg'ulon mashinasi. Xo'p, aloqa chiqishadi. Kelishib olasiz aka bo'lmasa. Variant ham qila olamizmi? Variant endi kelishsak. Ha, variantga chiqaveradi. Kelishib qolsangiz variant qilib olasiz. Bo'ldi aka. 2007 ga 8 mi bu? Bo'ldi. 7 ga 8 aka aziz obunachilar, Hyundai Porter. Ha, 5 spalni, ya'ni bort uzunidan. Hozir termiz, metallari bor, balonlari yaxshi. Kraska qayerda bor aka buni? Tozami? Kosmetika ham bo'lmagan, ha? Kosmetika ham bo'lmagan. Shu shilingan joylari bor. Olidagi inson o'zi chiroyli qilib kosmetikasini qo'laveradi. Bitta mashinada bor xolos, ha? Bo'ldi, ho'p. Ham yo'q, yaxshi. Xo'p, 222 ming yurgan, orqasida joy yo'q hisobiga aytdik. Bort uzun bo'ladi, ya'ni motor Starix motor qo'ygan, metanga propanga yuradi. Konditsionerlari bor. Bluetooth orqali bemalol gaplashsangiz bo'ladi, muzika qo'ysangiz bo'ladi. Undan tashqari bak o'ylari tumanli holatlarda kerak bo'ladi, ya'ni qiziydi ekan bak o'y. Rol regulovka bor. Zadni kamera ishlaydimi? Ishlaydi. Oldi kamerachi? Oldi yo'q, oldi yo'q. Faqat zadni bo'ldi. Zadni kamerasigacha bor ekan. Bitta poli qilib olsa bo'ldi ekan, metani bor. Balonlari yaxshi ekan mana. Uzunidan. Qani akalar? Qochib turamiz endi. Zapaskasi bor bitta kalta. U nima xano aka? Rejeradordan anaqasi bu kompressordan keyin nimasidir, men ham bilmayman to'g'risi. Shunday kelgan. Shunday kelgan, shunday turibdi. Bemalol chorva mollarni toshyapsiz ekan aka. YMPM ham yoki to'radi. Endi qulplanadigan narsaga hamma narsa toshsa bo'ladi. 10 kuba? Propan 50 litrli. Propani ham bor hali. Qani propan? Ha, mana metdagina. Propani tagida ekan. Starix motorni aytdik. Starix motorlar ham 2 xil bo'ladi, hurmatli obunachilar. Ham metanga, ham propanga, i metanga benzinga yurdoqoni bo'ladi. Propanga, metanga yurdoqoni ozgina qimmatroq yuradi. Mana balon. Balonlar yangi, ha? Aha. Qulib ekan, ha bu. Bo'ldi. Mana. Ishqoz insonlar qo'ng'iroq qilib kelishib olsangiz bo'ladi. Akamiz kelishtirib beradi narxini, aka. Shunga bo'lganmi bu? Nech pul narxi?
$13,000. Kami bor. Narx ko'tarilibdi yangildangina ancha. Qancha qilishdi aka bozor? Endi keldi aka. Birinchi bozoringiz. Hali narx bo'lgan yo'q. Dehqonchilik mi mashina? Demak, kelishtirib berasiz ekanda. Mana metan bilan u metan qancha yuryapti aka? İkide metanda qancha yuryapti? 280 yuradi. 280 çünkü bu 100 TL emas, to'g'rimi? 100 TL emas, 80. 80 TL'de 280 yuradi. Hozirgi momentda. Hozirgi momentda. Yozgicha ko'proq yuradi. 265, shu 270 ga. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qishki kunida. Nechta tonna bosgan senda aka bunga mashinaga? Aka, risollar qo'shilgan. Aha. Risollar qo'shilgan, barmoqdan 3 tonna nimasi ko'taradi. 3 tonna bemalol ko'taraveradi. Bo'ldi, telefon nomeringiz? 91 672 36 33 raqamiga chiqishiradi. Kelishtirib berasiz. Qayerda ekan mashina? Oltariqda. Mashina sezon tugadi. Endi mashinani sotib boshqa narsa Isuzu olaman deb. Xolos, kattasi yaraydi bo'lyapti. O'zi hamma shuna deydi, qarang. O'sha Oltariqdan hamma Hyundai Isuzu sotib turganlar furo olaman deydi. Demak, u nimasini bilib yo'liga tushib oldi-da ular, to'g'rimi aka? Gap yo'q aka. Bozoringiz bersin.